Assalomu alaykum. Men ismim Abdulaziz. Newton Academy o'quv markazida 2 yildan beri matematika va tanqidiy fikrlash fanidan dars berib kelaman. Asosan 4 va 6 sinflarni ixtisoslashtirilgan maktablar, prezident maktablari hamda Mirzo Ulug'bek maktablariga tayyorlanish bilan shug'ullanaman. O'zim ta'lim sohasida 6 yildan beriman. Ya'ni o'zi abituriyentligimdan boshlab o'quvchilarga dars berib kelganman. Dastlabki shogirdlarim universitetga oliy ta'limga tayyorlanadigan o'quvchilar bo'lgan, keyin asosan olimpiadasi o'quvchilar bilan shug'ullanganman va undan keyin mana shu 3 yildan beri kichik segmentdagi 4-6 sinf bolalar bilan ishlayotgan bo'lsam, 2 yildan beri Newton Academy'da dars beraman. Newton Academy'da qanchadan beri ishlayotgan bo'lsam, menga eng yoqadigan narsa bu har doim o'quvchilarning ko'pligi hamda jamoani yaxshiligi. O'tgan o'quv yilida ustozlar komandamiz bilan kichik ustozlar komandasi 40+ natijaga erishdik. Ulardan ko'plari ixtisoslashtirilgan maktablar o'quvchilari bo'ldi, Al-Xorazmiy maktab o'quvchilari hamda Mirzo Ulug'bek maktab o'quvchilari bo'ldi. Natijaga erishish juda ham qiyin, juda ham ko'p mehnat talab qilinadi. Natija faqatgina o'quvchiga bog'liq emas yoki faqatgina ustozga bog'liq emas. Natija o'quvchiga, ustozga hamda ota-onaga bog'liq bo'ladi. O'quv yili davomida biz o'quvchilarga faqatgina vazifa berib mavzu olmaymiz. Biz o'quvchilar bilan har doim individual ishlaymiz. O'quvchining qayerda qanaqa xatosi bor, ba'zi o'quvchilar misol uchun vaqtda to'g'ri taqsimlay olmaydi, shuning uchun natijaga yaxshi erisha olmaydi. Ba'zi o'quvchilar bizga kech keladi, bilimi o'rta darajada bo'ladi, uni kuchaytirish kerak bo'ladi. Bu bilan ishlaymiz. Ba'zi o'quvchilarning dastlab kelganda o'zlashtirish past bo'ladi, u bilan individual ishlaganimizda natijasi sekin ko'tarilib boshlaydi. O'tgan yilgi o'quv yiliga qaraydigan bo'lsak, natijaga erishish o'zi qanday bo'ldi, qanday keldik. O'quvchilarimiz bilan bitta matematika fanidan 6 soat kuniga shug'ullanishimizga to'g'ri kelgan. Ba'zi vaqtlar bo'lganki, vazifa ko'pligidan o'quvchilarimiz kuniga atligi 4 soatdan uxlagan. Bu juda ham qiyin. Bu o'quvchiga qaysi tarafdan nagruzka beradi ko'proq, bu nagruzka ota-onaga ham tushadi, sababi ota-ona bolani vaqtiga, sog'lig'iga qayg'urib boradi hamda ustozga ham bu katta nagruzka bo'ladi. Ya'ni natijaga erishish o'zi juda oson narsa emas. Bu juda qiyin. O'quvchi doim harakat qilish kerak, tinmaslik kerak, ota-ona bo'lsa unga doim motivatsiya berish kerak, doim qo'llab-quvvatlab turish kerak, ustoz bo'lsa tinmasdan uni xatolarini ko'rib, uni xatolariga to'g'ri yo'nalish berish kerak. Xo'p, keling sizlar bilan hozir o'zi natijaga kafolat haqida gaplashamiz. Men hech qaysi ota-onaga o'qishga kirishiga kafolat bermayman, hech kimga. Sababi o'zimdan ko'p tajriba o'tgan. Men kafolat beradigan narsa o'quvchini natijasi. Natija o'zi nima deganda, va natija deganda bolani o'sha fanga nisbatan qiziqishi, o'zini hayot yo'lini yaxshi topib ketishi, aynan matematikani sevishini men uchun natija deb bilaman. Qayergadir o'qishga kirish bu ahamiyatga ega, to'g'ri. Lekin asosiy natija qachon bo'ladi? Qachonki bola o'qishga topshirganda ham, kirolmagan taqdirda ham sinmasdan yana qayta tiklanib davom etganda. Menda shunaqangi holat bo'lgan. O'tgan yili asosan 6 sinf o'quvchilarini tayyorlagan bo'lsam, bir o'quvchim faqatgina topda, faqatgina 1-o'rinda yurgan. Shunaqangi holat bo'ldiki, yaxshi yetarli ball yig'di, faqat 1 ball yetmay qoldi. Shu bilan o'qishga kira olmay qoldi. Men boshida xafa bo'ldim. Boshida to'g'risi eng umid qilgan o'quvchim kira olmaganidan xafa bo'lib turgandim. Lekin bilasizmi, o'sha o'qishga kira olmadi, 1-2 hafta qiynaldi, o'quvchim ham o'ziga kela olmadi. Yana o'qib tiklanib ketdi va boshqa ixtisoslashtirilgan maktabga kirdilar. Endi ana shu maktabda hozir o'quvchim o'qiyapti, hozir xalqaro olimpiadalarda 1-2 o'rinlarni olyapti, ya'ni o'zini yo'nalishini topib ketdi. U o'qishga kira olmadi, lekin u sinmadi. U yana davom etib ketdi. Men unga o'qishga kirishni kafolatlamadim. Men unga yaxshi kelajakni kafolatlab berdim. Xo'p, keling sizga aynan Mirzo Ulug'bek maktabiga kirgan 2 o'quvchi haqida gapirib beraman. Xo'p, bitta o'quvchim menda 1 o'quv yili davomida tayyorgarlik ko'rgan. Bitta o'quvchim bo'lsa menga o'qishga kirishga 3 oy oldin kelgan. Ya'ni birinchi o'quvchimni o'zim noldan ko'tarib olib chiqqan bo'lsam, bitta o'quvchim menga o'zi deyarli tayyor holatda kelgan. Ular bilan qanaqa ishlaganman? Bir o'quvchim bilan 1 yil o'quv yili davomida ishlagan o'quvchim bilan biz birgalikda ko'p kitoblar ishlaganmiz, masalalar to'plami. U o'quvchim o'zi rus tilida o'qigani bilan ba'zi holatlar bo'lgan. Biz o'zbek tilida ishlashga majbur bo'lganmiz. O'sha o'quvchimga rahmat aytaman. Unga rus tilida material topamanmi, o'zbek tilida material topamanmi, hammasini borini ishlagan. Biz imkonimiz yetgan har bitta kitob, har bitta materialni ko'rib chiqamiz. U o'quvchimning eng ustun tarafi shunday ediki, uni mantiqiy fikrlashi boshqa o'quvchilarga nisbatan ancha ajralib turardi. Hamda
unga qanchalik men vazifa beradigan bo'lsam, u hamma vazifani to'liq bajarardi. Mendan yana so'raverardi va natijaga erishdi oxirida. Ikkinchi o'quvchim haqida gapiradigan bo'lsam, ikkinchi o'quvchim menda 3 oygina tayyorgarlik ko'rdi xolos. U o'quvchimda qanaqa holat bo'lgan? U o'quvchim o'zi bilimli holatda kelgan, faqat test natijalari juda ham zo'r bo'lmagan. U boladagi menga eng ko'p yoqqan narsa ishonch. Unda o'ziga nisbatan, taqdiriga nisbatan ishonch bo'lgan. U xudo xohlasa o'qishga kiraman deb yaxshi tayyorgarlik ko'rib yurgan. U bilan nima bo'ldi o'zi? U o'quvchi menga keldi, test natijalari qarasam past chiqib qoldi. Nimagaligini e'tibor berib qarasam, u ko'proq time management vaqtni to'g'ri taqsimlay olmagan. Biz 3 oy davomida qilgan ishimiz nima bo'ldi? Xatolarni to'g'rilash, oldingi testlarni qaytadan tahlil qilish hamda vaqtni to'g'ri taqsimlash. Biz har hafta o'quvchilardan mock testlari, ya'ni o'sha kirish imtihoniga yaqin bo'lgan testlarni olib turardik. O'quvchim nima qilar edi? O'sha kelayotgan yangi testda undan oldingi testni yaxshilab ishlab tahlil qilib chiqardi va keyingi testda bu albatta yordam berardi. Agar siz farzandingiz 3-chi, 4-chi, 5-chi yoki 6-sinf bo'lsa va maqsadingiz farzandingizni matematikaga qiziqtirish hamda nufuzli maktablarga kiritish bo'lsa, albatta bizga murojaat qilishingiz mumkin. Kurslarimizga yozilish uchun pastdagi havolaga ariza qoldirsangiz bo'ladi yoki shu QR kod orqali ariza qoldirsangiz bo'ladi.